Assalomu alaykum. O'kalar yaxshimisizlar? Tuzimizda charchamayapsiz. Salom. Kuningizlar xayrli, barokatli o'tyaptimi? Sog'lig'ingizlar yaxshimi hammalarni? Xudo xolisa Sergeli mashina bozoridamiz. Gentralarni videosini qilmoqchiman. Legendarni gentralarni, katta bolalarni mashinasini deydim. Xo'p. Bizga farqi yo'q, katta bolalar, kichkina bolalar, hammamiz insonmiz. Puli bor ham, boy ham, kambag'al ham haydaydi bu mashinani. Mashina yaxshi mashina, ko'pchilik yomonlaydi. Bitta kimdan edi? Bugatti Veyron'ni, Bugatti'ni asoschisi xo'jayinidan so'rashgan ekan. Siz mana dunyoda eng yaxshi mashinalarni chiqarasiz. Eng zo'rlarini chiqarasiz, eng tez yuradiganlarni. Sizningcha deb aytgan. Qaysi mashinalar eng zo'r mashinaga kiradi? Eng zo'r mashina qaysi mashina? Degan savolga javob bergan ekan. Shu Bugatti eng zo'r mashina, yangi mashina eng zo'r mashina degan javob bergan ekan. O'shaning uchun eng zo'r mashina haqiqatan ham eng yangi mashina, eng zo'r mashina. Eski mashina olasan, esing ketadi, yangi mashina olasan, mazza qilasan. O'shaning uchun biz videodan davom etamiz. Xo'p, bismillah. Kraskasi top-toza, 2019-yil, zavod gaz birinchi pozitsiya, 46000 yurgan, 11,5 ming so'rayaptilar. Telefonlar 99-634-93-06. Xudo xohlasa, mana mana shunaqa holatda Gentra. Xo'p. Yomon emas, vroje bu. Xo'p, bismillah. Yangicha tabloda. Так, magnetofonlari disksiz, bluetoothli magnetofon. Magnetofonlari bor, Gentramiz bu. Holatda mana mana shunday. Kraskalar yo'q ekan, top-toza ekan, xudo xolisi. Narxini ham kelishtirib berasizlar, aka, xudo xolisi. Narxini ham kelishtirib berar ekan akamni. Ufta, eshingli guruh yaxshi kerak. Holati yaxshi, yomon emas. Qiziq bo'lsa albatta telefon qilinglar, ranglari ko'rayotganingizdek oq. Xo'p, oralari ham yomon emas. Mana mana akamlar. Xo'p, biz davom etamiz. Zavodskoy gazmi? Zavodskoy gaz. Xo'p, bismillah. 2020-yil, probegi 71 ming yurgan ekan, birinchi pozitsiya zavodskoy gazdagi. Ranglari qora, gibo rangda chiqqani bu. Xo'p. Narx nech pul oki? 11700 so'rayaptilar. Mashina holati juda ham yaxshi. Ko'rib turganlarda, xo'p. Android monitormi? Monitorla qo'yilgan, salon ichlari yaxshi, video registratorlari bor. Mashina tayyor, xudo xolisi. Gazlari ham cho'tki, eshiklari ham cho'tki yopilyapti. Mashina polirovka bo'lgan? Bo'lmagan? Tiniq ekan. Yo'q, hammasi ham anaqa, bunaqa tiniq chiqurmaydi, o'shaning uchun aytamanda. Toza. Xo'p. Toza haydalgan, mashina qarab haydalgan ekan, kraskasi yo'q. Xudo xolisi. Hech qanday kraskasi, bemalol kelib, savdolashib olsangiz bo'ladi. Narxi nech bo'ldingiz? 11700. Telefon nomeringiz? 97lik 155 10 08. Bemalol telefon qilsa bo'ladi. Rahmat, biz davom etamiz. 14. Qancha yurgan? 14000 yurgan. Kraskasi? Kraskasi orqa krilyoda bor, parokdan ezilgan. Narxi? Narxi? 8,5. 8,5 ming so'rayaptilar. Birinchi pozitsiya 140 ming yurgan, krilyoda parok tagida ozgina ezilgan joyi bor. Tonirovka razrishenasi bor? Yozgacha bor. Yozgacha tonirovka razrishenasi bor. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Xo'p. Yili 2014-yil. Xo'p, 141 ming yurgan ekan. Xo'p, holati mana mana shunda delfin rangda turibdi. Xo'p, telefon nomerlarini hozir olamiz. Gazlar qo'yilmagan mashinaga yaxshi akkuratni qarab haydalgan. Qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Nomeringiz necha? 90lik 992 6898. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Xo'p, biz davom etamiz. Mana bu yerda ham qorasi bor ekan Gentra'ni. Xo'p, bismillah. 2020-yil, birinchi pozitsiya, mexanika, ranglari oq. Kraskasi tozami yoki? Xo'p, kraskalari top-toza ekan, benzinda yurgan, 29 ming probeg. Probegi vobshe kam ekan. Xo'p, toza mexanika.
Narxi necha pul oldi? 12000. 12000 so'rayapti bu. Telefon qilsanglar bo'ladi, nomeringiz? Telefon. Yo'q, yo'q ekan. Ha, o'ylayman. 99840-35-72 bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Xo'p, mashinaning ichidagi holatlari, mashinaga mexanika korobka. Xo'p, hozir avtomatlardan ham olishga harakat qilamiz. Narxini aytaymi? Yillarni probegini aytasizmi? Yili 2020. 2020, 3-chi payt safda. Probeg 20-30 000. 30 000. Orqada to'xtab turgan joyda udar bo'lgan, orqadan unaqa shey emas. Toza. Iya. Orqadan udar bo'lgan. Ha, bagaj bo'lgan. Unaqa stashim bo'lmagan, bagaj almashgan. Antik kulo deb kreskasi bor. Xo'p. Qolgan joylari, oldinlari, yonlari butun. Butun hamma joyi, mana buni 6 oy surugi bor hali. Qurug'onga. Qurug'onga 14 ming deyiladi. 14 ming deyiladi. Telefon nomeringiz shumi? 90-980. Evet, boshqa. 937-73. 937-73. Xo'p, mashinani ko'rsatam. Mashinani aytayotganlar mana mana shu mashinani to'g'risida gaplashyapmiz. Oq qurug'on 6 oy tonirovkasi bor ekan, 30 ming yurgan probegilari. Salonlari ham yaxshigan holatda, disksiz magnetofon, bluetoothligi bu. Mana holatlari yaxshi, yana bagrevlari bor. Elegant plus pozitsiyasidan bu. Xo'p. Elegant plus pozitsiyadan holatlari mana mashinaga holatda. Kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Sotildi desanglar bezovta qilmanglar. Xo'p. Ozgina kelishadigan joyi bor ekan, xudo xohlasa. Telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat, e'tibor uchun, biz davom etamiz. 14. Mana aniq gapiraman, nomer. Yo'q, men o'zim. Bo'ldi, e'tiboring nomeringiz? 93-li. 394. 394. 0909. 0909. Narxi necha bu? 10.5. 10.5 ming so'rasiz. Kraskasi toza? Balas kriloda bor. Qolgan joylari? Tushib turing. Ha, xolasiz, farqi yo'q. Xo'p. Kriloda bor ekan, qolgan joylari toza ekan. 2014-yil avtomat korobka. 3-chi pozitsiya. O tablolari almashgan ekan. Mana tablolar 25 ming yurgan ekanmi? Tablo almashgan ekan-da. Qancha yurganmi? 100 ming yurgani. Mana yangi tablo qo'shib hisoblaganda 100 ming yurgani. Xo'p, yangi tablo qo'shib hisoblaganda 100 ming yurgan ekan. Aqua print, chrome. Ha, diamond uchkalarigacha, mantlarigacha aqua printlar qilingan. Polni shumkasi bor ekan mashinani. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilsanglar bo'ladi. Mashina Sergeli mashina bozorida turibdi. Holatlari yaxshi. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, bo'ladi. Akamlarda mana ham bor ekan, 2018 ekan. Bu ham 3-chi pozitsiya. Kraskasi bormi? Petnosi bor hozir. Kapotda. Kapotda qolgan joyi? Top-toza. Xo'p, petnosi bor ekan, oldi kapotda, qolgan joylari top-toza. Elegant emas bular, ana elegant plus pozitsiyada emas. Sidena bagrevi yo'q. Holati mana bunaqa, diskli ham bluetoothli magnetofonlari bor. Tak. Qancha yurgan? 80 ming yurgan, zapaskasi tushmagan. Xo'p, narxi? 12 ming. 12 ming so'rayaptilar, 80 ming yurgan ekan, zapaskalari tushmagan ekan. Bir qo'lli mashina ekan. Holati haqiqatda holati yaxshi ekan mashina. Xo'p, bola. Holati ham yaxshi ekan, yomon emas, cho'tki ekan. Bu akamlarda 3-ta ham jentralari bor ekan. 2021 ekan, yili 20 ming yurgan. Narxi necha pul oki buni 20 ming yurgan? 15 ming. Tonirovka razrishenasi bor? Orqaga tonirovka razrishenalari bor, 15 ming yurgan ekan. 15 ming deyishyapti. 2021-yil. Shumkalari bor? Shumkalari bor ekan mashinani. Bu elegant plus pozitsiyada. Xo'p, mashina holati juda ham yaxshi. Narxi 15 ming. Telefon nomerlarini bitta eslatib qo'yamiz. Telefon nomer necha edi? 93-li. 394. 0909. Xo'p, agar sizlarda sotiladigan mashina bo'lsa, mana shu nomerga chiqsanglar, ko'rib, insonlar baraka qilib olishadi. Rahmat, biz davom etamiz. Xo'p, biz davom etamiz. Mana bunaqa yaxshi diskeli tashib qo'yganlari bor ekan. Ko'rinishlari yaxshi. Biz davom etamiz.
13.5 soru otlu, elegant plus 19.20 kuzup 19 tek pasport kuşumda. Hop 20 kuzup 19 tek pasport. 31.000 yürgen egen. Tazdan mı o kuzup? Tabi tazdan. 5 bulundayız. 13.500. 13.5 soru otlu. Kereşe diyen joy. Tabi. Kraskası? Top tozu. Top tozu. Kereşe diyen joy var. Kraskası top tozu. Bana olası da hadisle maşını tınır egen. Hakikaten. Bana 20 kuzupligi. 13.000'ye bazarda yok. Torsun etsem. Nişancı. O sayıda boğuladım onu. Bunu karkalda poliki var. Bunu karkalda maytafonu var. Çetki. Telefon numarası ne çok iyi? Hop. 367'de doğru mu? 97.87 367'de 27.87'de telefon kısayla boğuladı. Satılı digerlerden keyin bezota kımayla iltimos. Maşını yok onu biz. Bize devam etmemiz. Hop. Bismillah. 2020 yılı gən 19.5 mi soru otdurlu 17.000 probek 360 gradus kameraları bor test monitor ula koyulgən balonlarını yam qımmatını qoyubdurlu polni keramiki polirovka bo'lgan pad nomer mənaqa bir rubla koyulgən maşını 19.5 mi soru otdurlu polni aparaturaları bor şumkaları yam şumkası yam polni yam onu şunkalar yan pol ne ege? Op tarafı araları yan bu arada maşınlarını tanir öfke razdır şeyler araları yan. Maşınlarının holeti hop. Pol ne diamond. Hop. Ben bu anakaları var. Kronf gün çatır. Fakal kalı. Fakal duğ komponentki neonlayan antiradar video registrator kımmeti. Hop, Android monitori mana mamnisi originali bo'ladi. Hop, kojini chiqollari ham vashi jinnisi ekanligi. Holati zo'r. Hop, bunga qilingan navrutligi egalarini etishlari bo'yicha mana test monitorlar ham naqa yonadi. Bu originali $620 turadigani bu. Shuni hisobga olasizlar. Hop, tablo asishenalari ham bor, apparatura polni yig'ilgan. Mana arsasi qilingan. Mana bunaqa buferlar qo'yilgan ekan. Vaqti zo'r ekan. Sistemalari, apparaturalari ham yaxshi yig'ilgan. Gap so'z yo'q. Xo'p, bu test monitorda 360 gradus mana bunda urib turadi. Mashinani ko'rsatib, polni qora rang hamma narsasi cho'tki qilingan. Mana bu bufer liberatorlari ham bor. Mana amlari ham cho'tki ishlayapti lekin. Gap so'z yo'q. Mana qorasili. Juda ham yaxshi. 16.000 qanchadir yurgan. 25 tarif. Kimga qiziq bo'lsa, albatta telefon qilsanglar bo'ladi. Telefon nomerlarini hozir aytib ketamiz. Okey, nomer mashimi? 90li bu? Yo'q, yo'q. 91'li 191 13-12 bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Mashina holat mashina. Odam o'zi uchun ancha mehnat qilinganiga, lekin mashinaga ancha mehnat qilinganiga ko'rdinglar hamma narsa. Okay, rahmat, bozoringizni bersin. O'shaning uchun ham narxini qolon pul qo'yib qo'yibdi. Lekin to'g'risini aytsam, azgina qimmatroq narxi. To'g'risi. Azgina qimmat. 15 milli desalam menimcha arzirdi. U navrut unchalik hisob kitob qilinmaydi. Yechib ol deydi misol. Mendagi odam kelsa yechib ol deyishim mumkin. O'shaning uchun biz davom etamiz. Lekin mehrni dodasini beribdilar. U pulga yoniga 2000 qo'ysalar, mali bu ikki ham topsa bo'ladi. Endi 2020. 2020. Birinchi paytda zavod suygaz deganmi? Gazsizmi? Gazsiz. Gaz sizi. Kaç yürüyün? 16.000. 16.000. Narfı? 12.300. 12.300. Top tozu egen değil mi o zaman? Telefon numarası? 97. 97'li? 724. 724. 40-40. Hop. Maşinanın malumatını eşitliyle. Maşini birinci pozisyonu. Kımmat polikli koyulgen. Maşinaya. Kımmat polikli koyulgen. Olatı. Yakışık oturgen dedi. Kıram buluşku. Uskat kımmat. Oturuyor mu? Hop. Maşinanın taş görünüşü hem yakışı, hem de yakışı
lab kop qoraq boyab qoydular. Birinchi pozitsiya. Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini qoldirdi. Xudo xolisi shu nomerga telefon qilsanglar bo'ladi. Agar sotildi desanglar, bezovta qilmasanglar ham yaxshi bo'lardi. Mashinalar lekin holatlari yaxshi. Qanaqa joylari yaltiramagan ham mantiq. Shart emas edi. Mayli. Xo'p. Bagajlari mana. Zapaskalari ham tushmagan. Qanday turibdi? Xo'p, qiziq bo'lsa albatta telefon qilinglar. Biz davom etamiz. Oke, rahmat bozoringiz bo'lsin. Xo'p, biz davom etamiz, xudo xolisi. Xo'p. Bismillah. Mashina 2014-yil qora GBO emas lekin bu, anu o'zini Ganni Lacetti'lada chiqqan qora rangda optra faralari bor ekan mashinani. Yaxshi yumshoq balonlar qo'yilgan, tonirovka razishnasi bor. Krugom orqani o'zi. Qancha yurgan o'ki? 125 ming. Halol. O'zingizga tirichni emas. Gaz bor? Yo'q, gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan, gazda yurmagan. Mashina urilgan, qirilgan. Yo'q, qirilgan, ishlangan joyga sepilgan joyi bor. Unaqa istirashni. Suyagi bitdi. Narxi nechta bo'ladi? 9.5 so'ram. 9.5 kelishadigan joyi bor. Telefon nomeringiz 97 402 2044. 402 2044. Xo'p, mashinaning bitta salonini ko'rsatamiz. Holatlarini. Xo'p, tablo asishini Diamond Aqua Print o'ziniki skorslargacha qilib qo'yilgan ekan. Xo'p, yaxshi poliklari bor, Magicar antiradarlargacha. Antiradarni bonusga berib yuboraman deyaptilar. To'g'rimi? Xo'p, holati yaxshi, yomon emas. Chotki unaqa oldirlari ham urinib ketmagan, rangi g'ibomini mana farqi boshqacharoq bo'ladi bu. Mana kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, yomon emas, kraskasi etida betida, je unaqa strashniy boshqa nimasi yo'q. Qiziq bo'lsa albatta telefon qilinglar. Ma'lumotlari yaxshi ekan mashinani. Yangi maytafon, tablo yangi, xavfsizlikni qilinglar. Oke, rahmat, bozoringiz bersin. Charchamang, biz davom etamiz. 13700. Xo'p, 2020-yil 50 ming yurgan, 13700 so'rashyapti. Kaput bilan orqa krilosida kraskasi bor ekan. Qolgan joylar top-toza ekan. Tonirovka razrishnasi bor o'ki. Gaz yo'qmi? Gaz qo'yilmagan. Shunkalari bor, a? Polni shunka. Xo'p. Polni shunka, yaxshi chexol, yaxshi poliklar qo'yilgan mashinaga, mejikarlari bor, video registratorlari ham yaxshisi. Xo'p. Taqa uhajatni qarab qo'yishgan. Nechta dizlar qilib? Menga baroqa taqilgan. Narxi nech bildingiz? 13700. 13700 kelishadigan joyi bor, xudo xolasa. Formula plusdan yaxshi 4 ta yangi balonlar qo'yilgan. Hamma ham kameralari ham zadnivitniki yaxshi, Lenovaniki. Shu aybi shu orqa krilosi bilan kaputda bor ekan. Qolgan joylari yaxshi. Usulitrlarga o'tmagan? Usulitrlarga o'tmagan. Ha, narsa tushgan. Narsa tushgan ekan, krilolari butun. Krilolari butun. Telefon nomer shu bo'lmi? 93-597-8040 ga bemalol telefon qilasiz. Agar sotilganda desalar, bezovta qilmanglar. Xo'p, variant-variantlar yo'q-a? Cherizban. Bo'ldi, oke, rahmat, bozoringiz bersa. Mana ham sizlarniki emas. Xo'p, Cherizbanki beraman deyapti. Hamma Cherizbanki, Cherizbanki. Bularga yaxshi deb Cherizbank sotadi, bo'ldi. Biz davom etamiz. Choki. Yil 2015. 2015-yil. Qancha yurgan? 130 000. 130 000. Kraskasi? Kraska toza desam ham bo'ladi. Benzin bak qopqog'ini yondirib, bir shapaloq fitness bor. Bo'ldi, qolgan joylar toza. Qolgan joylar. Xo'p. Mashina 2015-yil 3-3 pakalini gazlari qo'yilgan ekan, benzin bak tepasida bir shapaloqqina fitnessi bor ekan. Narxi nech pul o'ki? Narxini 9000 deymiz. 9000 deymiz, kelishadigan joyi bor, xudo xolisi. Mashinaga kelishadigan joyi bor, 9000 deyaptilar. Gazlari bari chotki maytafonlari bor. Kelishtirib beraman deyaptilar. Telefon nomer aytib olsangiz, oke? 99li. 040 3073. Telefon qilsanglar bo'ladi. Faqat shu Sergeli mashina bozorida turibdi. Ha, nami joyda ekan-a? Nasi joyda bor ekan. Qo'ygan joylar toza. Oke, rahmat, bozoringiz bersin. Napaskalar ham tushmagan. Biz davom etamiz. Gazli 2019. 19 zavodskoy gazligi bu. Gazi bor, 43 ming yurgan. 43 ming yurgan. Kraskasi? Krilo da. Krilo da bor. Qo'ygan joylar toza. Xo'p, narxi 11700mi? Narxini 11700 deyaptilar. Zavodskoy gazligi 43 ming probek, kraskasi toza, faqat oldi krilo da fitnessi bor. Xo'p, mashinaning ichida chexol
chiholi yo'q, poliki bor ekan, rul almashgan, Porsche rulga qo'yilgan ekan. Maytafon hammasi bo'y bor bo'ladi. Hop, nima deymiz yana? Hop. Mashina o'sha qolgan joylari, endi gazlarni ochib ko'rsatib o'tirmayman. Telefon nomeringiz o'ki, qaysi bashim 98-lik 98-lik 111-72-10 ga aloqaga chiqsangiz, xudo xohlasa ko'rsatarlar. Menimcha boshqa mashinalaringiz ham bor. Mana bu ham bor ekan. Bu ham shu 1 evro. Bir zavodskoy gazlik emas bu. Bunga gaz qo'yilgan, 3 paketlar gaz qo'yilgan ekan. Yili nechi buni? 2019. 58 ming yurgan. Narxi 11400. Tozami yo? Bu ham shunaqa. 10 tarabmi? Ye, gaz. Bir-biriga tegib ketmaganmish-ku. Bir-biriga tegib ketmagan, hazil qiziq qilamiz. Buni ham 10 kilosida petnosi bor ekan. Zavodskoy gazlik emas, bunga 3 paketlarni gaz qo'yilgan ekan. Probegi qancha edi buni? Probeglari 58 ming yurgan. Halol probegdi, xudo xohlasa tekshirtirib olasizlar. Narxi 11400. Telefonlari 98-li 3-1-72-10. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Aka, rahmat, bozoringiz bersa Alloh rozi bo'lsin. Hop, biz mana shu yerda videomizni tugatamiz. Xudo xohlasa sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Hammalarga rahmat e'tibor uchun. Kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Agar videoda azgina ko'proq gapirib yuborgan bo'lsam, rozi bo'lib qo'yasizlar. Rahmat, boringlarga shukr.